Avatar qizarib tashlaydi. Assalomu alaykum, hurmatli bog'bonlar jamoati. Mana bizda avatar ko'chat. Bu o'tgan yili qiyishtirilgan, mana bu yoqda ko'rsanglar bo'ladi. Mana qiyishtirilgan yeri, mana bu yoqdan qiyishtirilgan mana. Bu mana o'zi sort Izabella, mana Izabella sortga mana qiyishtirdim, mana bir yilda shuncha o'sdi, qarag'lar. Men bu videoni tortishimdan maqsad, qarag'lar. Avatarni jalpiroqlari qizil bo'ladi kuzda. Kuzda qizil bo'ladi, mana bardig'i qizardi. Emi qarag'lar, mana Izabellaniki mana jam yashil. Mana emi дамский пальчик ni ko'rsatam. Дамский пальчик niki mana bu qizarvayt, bu sarg'ayadi. Mana kichik qizaradi, но а в основном sarg'ayadi, mana qarag'lar. Bu qip qizil, mana sariq. Mana qarag'lar. Sarg'ayadi mana. Mana avatar, mana дамский пальчик, boyag'i Izabella. Shundan ajratib olsalaring ham bo'ladi. Hozirgi moment mana ham avatar mana. Bu yil yozda egilgan, qalamchadan egilgan, mana qip qizil. Mana разница si borda mana. Ko'rlaring, qizil avatar, avatar mana дамский. Shundan avatar yo boshqa sortligini bilib olsa bo'ladi. Именно avatarda. Дамский, Husayni, boshqalar bardig'i manda sarg'ayib, kuzda jalpiron tashlaydi. A avatar qizarib tashlaydi. Shundan adashmag'lar. Shu, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ishlaringizga iygilik, cho'ntaklaringga Alloh baraka bersin. Video yoqqan bo'lsa laykdan bosamiz. Подписка etmaganlar подписаться etib qo'yamiz. Sog' bo'linglar.